мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Charxonga tashrif buyurganmiz. Chamanzor qishlog'i ekan. Bu yerda Nigora opani 56 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Erkin akam nomlaridan, qolaversa qizlari Feruz opam, Farangiz opam, Farzon opam, o'g'illari Azizjonlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Qolaversa qo'shaloq bayramlar Nigora opamni nabiralari Amirjonni 1 yoshlar bilan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizga kirib kelgan ro'zayi ramazon oylari muborak bo'lsin. Va hurmat va ehtiromlar bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni, mehribon onani davraga taklif qilmoqchi edim. Shu yerda bo'lsalar albatta Nigora opani davraga taklif qilamiz. Gulduros qarsaklar bilan birgalikda albatta. Assalomu alaykum. Nigora opa tavalludagi bilan muborak bo'lsin. Tug'ilgan kundan ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizda katta bayram, katta shodiyona bo'lmoqda. Bizlarni dunyoga keltirgan, bizlarni voyaga yetkazgan, ta'lim tarbiya bergan onajonimiz bugun 56 yoshlardan qatishmoqda. Albatta onajonimizga birinchi galda dedilarki, eng chiroyli gullardan olib kelsangiz, nimagaki bizlarni onajonimiz hali hanuzgacha biz uchun dunyodagi eng chiroyli ayol va eng mehribon ayol deganlar siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar farzandlar nomidan gulduros qarsaklar bilan birgalikda albatta marhamat. Birinchi galda turmush o'rtog'ingiz Erkin akam nomlaridan tabriklayman sizni. Qolaversa qizingiz Feruz opamdan, Farangiz opam, Farzon opamdan nomlaridan, o'g'lingiz Azizjon akam nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'yganlarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz bilan onajonimiz dargohlarga tashrif buyursangiz, birinchi galda onamizni juda yaxshi ko'rishimizni ayting. O'zlariga biror marta aytmamizki, onajon hamma-hammasi uchun sizga katta rahmat. Sizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz deb hech onajonimizga ayta olmaganmiz. Albatta, dargohimizga taklif tashrif buyursangiz, onajonimizga shu gaplarimizni aytib qo'ying. Ona, biz sizni juda yaxshi ko'ramiz dedilar. Va aynan siz uchun ajoyib bo'lgan telefonlar albatta gulduros qarsaklar bilan birgalikda farzandlar nomidan. Albatta xilgo hammasi emas, aynan siz uchun Nigora opa yana bir ajoyib marhamat, keling yonlarga kelib qoling. Qolaversa albatta xilgo hammasi emas, aynan siz uchun Nigora opa yana bir ajoyib sovg'a borki, bir-biridan mehribon qizlaringiz va o'g'lingiz nomlaridan aynan siz uchun farzandlaringizni qalblaridagi, yuraklaridagi sovg'a bor. Qanaqa sovg'a desangiz, bu aynan siz uchun farzandlaringizni to'rt qatorda izhorlari bor. Onajonim va yo'qlarga tashrif buyursangiz, albatta mehribonimizga jannat makonimizda qalbimizda sohamiz bor, yuragimizda aytar so'zlarimiz bor. Shuni yozib qo'yganmiz, albatta onajonimga o'qib berasiz deb iltimos qilganda, mayli uchun o'qib bersam Nigora opa, barcha o'g'il qizlaringiz nomidan qabul qilib olasiz albatta. Mayli, mayli tug'lar nurab ketsa ham, yo'qdan kelsa qilarman toqat. Nolamayman nedir bo'lsa kam, onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Yulduzlarim yashasin oshma osmon, hidlarini qizg'ansin rayhon, o'tinchim shu ilk ikki jahon, onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Onam bo'lsa tashvish yo'q butkul, qahratonda ochilardi gul, Allohdan so'ng ularga maqul, onam ko'z yosh to'kmasin faqat.
xizmatimda bo'layin fido. G'am ko'rmasin, chekmasin nido, o'tinchim shu. Tinglagan xudo, ona ko'z yosh to'kmasin faqat demirishda jamoa satrlarni albatta bir-biridan mehribon farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa albatta guldiroz xasaklar bilan birgalikda yana bir bo'lajak program bayramida ajoyib shodiyonalar bo'lib o'tsa, iloji bo'lsa qo'llardan olib turing gullarni nimagaki yildagi ajoyib bo'lgan sovg'ani sizga va shu yerga qizlaringizdan birontasini taklif qiladim. Nimagaki siz uchun ajoyib bo'lgan tilla sirg'alar bor ekan, chiroyli qilib o'tkazib qo'yadilar. Guldiroz xasaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Tilla sirg'alar aynan siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz qolaversa turmush o'rtog'ingiz nomlaridan albatta hali bu hammasi emas. Nimagaki tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan to'rtta do'stdagi shamlarni o'chirmasak Nigor opa nimadir kamdan yetmadir yetishmaganday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan shirinliklar ajoyib to'rtdan ham bor. Albatta mavsum tugagan shamlar yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasizga umid etaman. Marhamat qilgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Birgalikda. Amirjon bo'lgan, Amirjon qaysi bir Amirjon. Amirjonning ham bir yoshlari bugungi tavallud ayyomlari, ya'ni ilk yoshlarim bo'y bo'lsa, Amirjonga ham dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni tilaymiz va albatta ajoyib bo'lgan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat, Guldiroz xasaklar bilan birgalikda. Onajonlari, bobojonlari nomlaridan, xolayasi barcha yaqinlari nomlaridan Amirjonga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Har kunlar shunaqa bayram bo'laversin. Kelajakda ayajonlari orzu qilgandek ajoyib o'g'lon bo'lishga tilakdoshmiz. Onasiyu bobosiga xizmat qilishdan charchamasin. Xalqimizga, vatanimizga nafa tegadigan, korga yaraydigan ajoyib o'g'lon bo'lishga tilakdoshmiz. Albatta, Amirjon uchun ham o'zlariga mos bo'lgan ajoyib bo'lgan to'rtlarimiz bor. Albatta, shamlarni yoqib beramiz. Bir raqamli shamlar. Degandagi navbat Amirjonga shu yerga ayajonlarni taklif qilaylik. Birgalikda shamlarni puflashib qarashib turadilar. Marhamat, keling yaqinroq kelib olasizu shamlarni birgalikda puflab o'chirasiz. Marhamat, birgalikda mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Rahmat barchaga, albatta kerak birinchi galda mikrofonni men erkin aka sizga beraman. Nimaga desangiz, turmush o'rtog'ingizga qolaversa katta shakarni beringizga ikki og'iz yaxshi taklar bo'lsa birinchi galda sizdan eshitaylik. Marhamat. Mana shu nevaramiz katta yigit bo'lsin, sog' bo'lsin, onasini boshiga, bizga boshimizga. Shunday. Rahmat. Marhamat. Onajonlardan ikki og'iz yaxshi taklar eshitdik. Ay, Amirjonim kerak. Avvalambor hammalaringizga rahmat deganlaringiz uchun. Sog' bo'l, salomatlik tilayman hammaga. Apalarimga, akalarimga. Umrlari uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'lishsin. Mening baramizdan kattagina yigit bo'lsin. Amirjon, sen özünge bir narsa deyip koy balacan. Bu bu de. O ne de? Puf de. Rahmat yaxshiliklar uchun, rahmat yaxshiliklaringiz har doim o'zingizga ham hamroh bo'lib yursin. Yana bormi yaxshiliklar eshitsak? Kimdan eshitsak bo'ladi yaxshiliklarni? Marhamat. Ana qola aytadman. Qadarsinglam. İlahim umur uzak olsun, bana domatımız bile koşa karılsın. Kızlarına ilahim yakışı coşa, yakışı uzatın, bana ne varlara kubaysın. Şimdi kızımız, sinirimiz ama o yüzden hazır mayor, bunu yarıp karılsa, fakat o yüzden pensiyadaki. İlahim bana sağ olsun, salamat olsun, bizana boşumuz gerek, bütün karımdaşlarına, uğurlarına, bana ballarına boşu gerek. İlahim sağ olsun, birinci nabatta o yüzden sağlık.
Qolgan hammasi bo'laveradi. Xush kelibsizlar. Mana shunday 100 yilligiga mana shu kelishlaringizni juda ham Xudodan tilab so'rab qolaman. Rahmat. Baxtli bo'lsin tarekalarim, domodlar. Qo'shaq. Rahmat yaxshiliklaringiz uchun. Marhamat, xonadonlarimizga eshitamiz joylashtiringlar. Hammaga assalomu alaykum. Bu surpriz uchun qizlarga rahmat. Kutilmagan narsa bo'ldi. Iloyim singlim Minglarga kirsin. Yaxshi kunlarda ko'rsin. Bu mayor bo'lib qolmay, bu generalskiy pogonni olishi shart. Nimaga deganingga? Ayol kishi bo'lsak ham uyga o'tirishimiz kerak emas, biz ishlashimiz kerak. Mana opam ham mana zam direktor ishlaydilar, mana men ham ishlayman. Bu ham lekin unvonni oshirish kerak. Bizning maqsadimiz hamma vaqt yosh bo'lsin, sog' bo'lsin, domotimiz bilan qo'sha pir bo'lsin iloyim. Nima niyat qilgan bo'lsa iloyim niyatlariga yetsin. Bugun eng yaxshi kunlarning birinchi kuni bo'lsa ham biz maraka qilib o'tirganimizga Xudoim to'g'larni o'zi kechirsin. Lekin eng yaxshi kun deb o'ylayman bugun. Dvoynoy праздник. Рахмат, хушлуг берем. Рахмат. Рахмат. Марҳамат, холажон, сиз ҳам иккиңиз ташлаб эшитамиз. Тапамиз. Ҳамадан билмаси бўлди. Айё, сиз мана бугун Нигорда шунча табриклар келибсизлар. Неварасини сизга катта рахмат. Рахмат сизга. Ҳамеша соҳ-саломат бўлсин. Киёнинг билан қўша қарисин. Ўғил-қизларининг ҳузурини кўрсин. Евара-чевара, евараларининг ҳузурини кўрсин. Hamisha sog'-salom bo'lsin dunyoga. Nima ki niyati bo'lsa niyatiga yetsin. Rahmat. Rahmat barchaga yaxshi tilaklaringiz har doim o'zlaringizga ham hamroh bo'lib yursin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona davrada davom ettiraylikku mayli desangiz, albatta qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shiq qo'yilib, o'yin kulgi bilan davom ettiraylik. Zero bayram bayramday bo'lsa, marhamat barchani davra markaziga taklif etib qolamiz. Bu yerda. Rahmat barchaga rahmat diyorlar yana bir bor tavallud ayyomi tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar bo'y bo'lsa albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiraylik. Marhamat hammamizga yaqinroq turib olamiz va esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Xam esdalikka qoladi, qolaversa tarixlar yaratmalarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat gardagi navbat fotosessiya albatta barchani bir yerda taklif etib qolamiz. Barcha kirib kelgan Ro'za-i Ramazon oilasi yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat barchaga.